Azizler, kayfiyatni eng yuqori pallalarga ko'tarish niyatingiz bo'lsa, omon-omon dasturni kuzatishda davom eting. Va bizning navbatdagi mehmonimiz allaqachon mehmonxonamizdalar va ularning tashrifi ochig'i bizning kayfiyatimizni ko'tarib yubordi. Chunki siz u biz sog'ingan ijodkor ayni fursat biz bilan birga. Demak, qarshi oling, elimizning ardoqli va e'zozli ijodkori, dublyaj ustasi, sahna fidoisi, O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ismoilova bizning studiyamizdalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Dilbar opa, studiyamizda sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ochig'i biz va teletomoshabinlarimiz sizni juda ham sog'ingan. Rahmat. Maza qilib suhbat quramiz. Men ham juda xursandman sizlarni ko'rganimdan. Rahmat. Sizlar bilan suhbatdosh bo'lganimdan albatta o'zimni baxtiyor hisoblab turibman. Lekin sizdan-da ko'proq biz baxtiyormiz, ishoning. Rahmat, boringizga shukr. Rahmat. Dilbar opa, mana ko'pchiligimiz bilamiz, siz o'zbek teatr va kino aktrisasi, O'zbekiston xalq artisti Zaynab Aya Sadriyeva hamda O'zbekiston xalq artisti Obiddoda Hasanovning farzandlarisiz. Albatta ular chinakamga o'sha fidoi insonlar bo'lishgan. Biz ularni ijodkor sifatida bilamiz. Lekin menga qiziq, ular sizni ota-onangiz bo'lib, mana oilada qanday bo'lganlar? Mana ular haqida so'zlab bersangiz. Men o'zi 1938-yil 11-avgustda ana shu ikkita ustoz san'atkorlarni zurriyodi bo'lib tug'ildim. Bu baxt, sharaf. Ha, albatta. Endi mana shu hozir mana shuncha yillar o'tibdi. Agar orqaga qaraydigan bo'lsam, bu o'zimni yoshligimni, o'zim bolalik davrlarimga qaytishga to'g'ri keladi. O'rta maktabni 56-57-yillarda bitirdim. 1956-57-yillarda oltin medalni bitirdim. Nafaqat ota-onam. Bizi xonadonimizga juda katta-katta ustozlar kelishardi o'sha paytda. O'zbekiston xalq artistlari Olimxo'jayev, Sora Shantorayeva, Nabir Rahimov, Shukur akam, Burxonov, Toshxon Sultonova, Ikroma Boltayeva, Xolida Xo'jayeva, bular shunaqangi o'sha paytda shunaqangi bir nomi chiqqan ustoz san'atkorlar ediki, men unga tushunmasdim. Chunki men bola edim hali, o'quvchi edim. Bilardimki, bular katta artist. Ayam bilan birga ishlashgan, birga men juda ko'p spektakllarga borardim. Ayam meni oborardilar. Lekin ba'zida ayam bormaysandirdilar, chunki qo'rqardilar. Men ham shu san'at yo'liga o'tib ketib qolamanmi deb. Demak, sizni boshqa soha vakili bo'lishingizni istagan. Aynan bu haqida bizda savol bor, Dilbar opa. Zaynab aya sizni san'atkor bo'lishingizga qarshi bo'lgan ekanlar. Aslida ular sizni qaysi soha vakili bo'lishingizni istagandilar? Ayam nima uchun meni san'atkor bo'lishimga qarshi bo'lgan? Chunki o'zlari ham aytardilar, sen ayol bo'lishing kerak, sen uyini bekasi bo'lishing kerak kelgusida. Seni farzandlaring bo'ladi. Seni turmush o'rtog'ing bo'ladi. Agar san'atkor bo'ladigan bo'lsang, sen faqatgina sahnani, faqat haligi ijodni o'ylashingga to'g'ri keladi. Chunki ham ertalab ham kechqurun sen teatrda bo'lishing kerak. Ijodda bo'lishing kerak. Agar kino studiyada bo'ladigan bo'lsang, kino studiyada ham faqat mana shu ijod bo'lish kerak. Bola chaqa u ikkinchi daraja bo'lib qoladi. Men uni xolamayman. Chunki meni boshimdan o'tdi bu. Yo'q dedilar. Sen oltin medalni bitirding. O'sha men bitirgan yilim har qanaqa oliygohga nima imtihonsiz kirish mumkin edi. Sizda imkoniyat bor edi. Menda imkoniyat bor edi. Ayam aytardilarki, yo'q, sen san'atkor bo'lmagin. Bu juda ham noni achchiq bo'ladi buni. Toshi og'ir bo'ladi, sen ko'tara olmaysan buni. Juda ko'p san'atkorlar shunaqa deyishadi, ko'pincha farzandlariga o'zlari bilganlari uchun. Qiyinchilik boshidan o'tganda. Shunda men
nima bo'lishim, qanaqa kasb egasi bo'lishim mumkin desam, sen hali sharqshunoslikka kirgan. Til o'rgangan. Hali borib-borib til birinchi o'ringa chiqadi. Maktab attestatini oldim. De medalni ham berishdi. Haligini quchoqlab, yig'lab chiqdim. Esimda bor. Endi 16 yashar qizcha. Shu bilan to'ppa-to'g'ri institutga borganman. Teatralni institutga bordim. Ey qoyil. Mana buni maqsad desa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri borib nima O'zbekiston xalq artistkasi Nazira Aliyeva sahna nutqidan, mastersvodan dars berardilar o'sha paytda. Bular ayam bilan dugona edi. Nazira opam juda ko'p kelardilar bizning xonadonimizga. Suhbat qilishardi. Eshitardim hammasi. Demak, shu Nazira opam dars beradilar, ko'ndiradilar deb o'sha qilib borganmanda. Ha, Dilpar, nima bo'ldi? Nima yig'lab turibsan? Aytdim, "Mana shunaqa, men shu institutga kirmoqchiman. Artist bo'lmoqchiman." Yo'q. Yangilik-ku dedilar. "Ha, nima senga to'siqlik qilyapti?" Ayam norozi bo'lyaptilar. Men ayamga aytmadim bu yerga kelishimni. Mana diplom, attestatim, mana medalim dedim. Oltin medalimdan bitirgansan, kirmagin deb aytdilar. Lekin men sizga oldingizga yordam so'rab keldim. Shu mana yig'i qani yurchi kirib chiqamiz ayani oldiga. Xo'p, keldik. Nazira opam menga qara, Zaynab, sen o'zing artistsan-ku. Ha, bu shunchalik endi shu artistlarning ichida, san'atkorlarning ichida katta bo'ldi bu. Nimaga to'siqlik qilasan? Ha, sen ko'rgin oldim buni. Balkim yo'q, bilaman buni. Qobiliyati bor. Lekin men qarshiman. Yalinmaylaman deb turtdilarda. Qat'iy turgan ekanlarda. Shu bilan lekin yig'ladim, chiqdim. Keyin Nazira opam shunday qaradi, bo'ldi. Dokumentini oborgin, men o'zim qabullayman. Bo'pti Zaynab, keyin gaplashamiz sen bilan, dedilar, chiqib ketdilar. Bo'ldi, konsultatsiyaga kirdim. Konsultatsiyada ham bitta ikkita savollar berishdi. Shu bilan bo'ldi, 1-sentyabrda kelaverdi ishdi. Va nihoyat niyatingizga yetdingiz. Shu bilan keyin xursand bo'lib ketdim endi. Bir ma'lum hali spiska chiqqan, hali nimalar talabalar ro'yxati. Talabalar ro'yxati. Birinchi kurs nimasida yo'qman. Unda men Hasanova edim-da, Hasanova Dilbar. Voy, men yo'qman-ku. Yana qaratib-qaratib yo'qman-da. Birinchi kursi nimasida umuman yo'qman. Ro'yxatda. Na muzdramada, na biyoda, dramada. Qarasam, ikkinchi kursga yozib qo'yishibdi meni. Nina Ivanovna degan nima ustozimiz bo'lardi, ha. Shularni kursiga olishgan ekan. Voy, yig'ladim, endi yig'lab turibman. Men endi kira olmas ekanman, bo'ldi. Men Toshxo'ja Xo'jayevni o'qishim kerak. Bir mayli Rixsi Ibrohimova. Hozir men xalq artisti. Unda u 3-chi kurs o'qirdi. Ha, Dilbar, nima qilib turibsan dedilar. Yig'lab aytdim, shunaqa 2-chi kursga yozib qo'yishibdi. Men Toshxo'ja Xo'jayevni o'qimoqchiman. Hay, bo'lmasam yur. Koridor bilan borib, shunday eshikni ochib kirib bo'ldi. Mana Toshxo'ja Xo'jayev o'tiribdilar dedi. Mana bunda qilib itarib yubordilar, kirdim. Assalomu alaykum dedi o'dira. Bir mahal, da qarasam studentlar o'tiribdi. Dars boshlabdilar, tanishibdilar hamma bilan-da. Ha, o'tiring dedilar menga. Sizlab gaplashardilar-da. O'tiring dedilar. Xo'p, o'tirdim. Bir mahal hamma siz deb men hammani familiyasi bilan ham turg'izib suhbat qilyaptilar-da. Bir mahal siz dedilar. Meni ismim Arsen, familiyam Ismoilov. Voy, deyman, qatti eshitganman. Voy, o'sha Ismoilov Arsen, voy, shu ekan deyman. O'sha qanaqa o'tirganimni ham bilmayman-da, qatti o'tirganim ham esimdan chiqdi. Voy, dedim, men yaxshi ko'rardim ovozini. Pioner ertaligini olib borardilar-da bilan, bolalikda. O'sha 13-14 yoshli paytda
Toshkentdan gapiramiz. Pioner ertaligini eshitiramiz deb uzilib. Demak, talabalik paytigacha ijodda bo'lganlar Arsenaka, to'g'rimi? O'zi endi Dilbar opa, siz bor joyda Arsenaka haqida gaplashmasak bo'lmaydi. Shuning uchun hozir olib kelyapman, demak, muhabbata. Shuni endi olib kelyapman-da. Endi sizni xayrlashaman Rustambek. Nimaga? Xayr. Nima bo'ldi? Men bu gaplarni yaqinroqdan eshitishim kerak. Marhamat, marhamat, bemalol. Lekin u yerda menga ham joy bor. Xullas, mendan so'radilar, Dilbar Ismoil, Dilbar Hasanova. Xullas. U kishi ham menga bunday qaradilar. Endi yosh yigit, 16-15 yashar, nima? Voy, men taniyam chiqib ketdim. Ko'nglingizda bo'lgan ekanda? Ko'nglimga bo'lganda, o'sha ovozlarni yaxshi ko'rib qolganman. O'quvchilik paytimda. Lekin o'zlarini ko'rmaganman. Har doim radioni qo'yardim-da, ovozlari birinchi boshlovchi edilar. Endi bu kabi mehrdan keyin kim birinchi gap otgan, sizmi yoki Arsen aka? Shoshmay turing. Shoshmay turing. Keyin bir mal kirib bo'ldi, deb shunday odlarga bordim. Ular ham shunday turdilar. Voy. O'sha sizmisiz deyman deb. U o'sha sizmisiz. Siz o'shami bo'lgan ekan. Xuddi ha, o'tgan kunlar deydi. Hali-hali eslaymanda shuni. Mandan o'tgan bu nimalarga deb. Hamda qarab, ha, Dilbar Hasanova siz-a dedilar. Ha? Men ana. Bejizmas ekan ha Dilbar opa hammasi. Zaynab Sadriyevaning qizisiz-a dedilar. Men aytdim, ha dedim. Ha, biz hammamiz sizni ko'rishga ko'zimiz yo'q edi. Voy, nega desam, o'sha konsultatsiyada shunday ikki og'iz sizdan savol berishgandi, bo'ldi, 1-sentyabrda kelavering deb chiqazib yuborishgan sizni. Ha, bizani g'ashimiz kelgan. Mana baribir bizani bilmamizga keldingiz-ku. Demak, ikki xil tuyg'u bilan ko'rishgan ekansiz-da. Ularni g'ashlari kelgan ekan, lekin siz ularni o'sha ko'rishni orzu qilgan ekansiz. Ha, orzu qilganman. Xullas, kelam bitta kursda o'qiy boshladik. Ali mehr ko'zda degandek. Bir-birimizga qanaqadir bir mehrimiz boshqacha bo'ldi. 4-chi kursni bitirdik. Keyin ular institutda qoldilar. Men Hamza teatriga ravona bo'ldim. Muhabbat qayerda qoldi bu jarayonda? Muhabbat bor hali. Bormi? Bor, lekin muhabbat. Lekin aytilmaydi-da uni. 1962-yilda biz turmush qurdik. Hayotimiz yomon bo'lmadi. Mana Dilbar opa, siz juda ham baxtli insonsiz. O'sha ota-onangiz, ya'ni ustozlar bilan bir sahnada rol ijro etgansiz. Hayajon bo'lganmi, o'shanda qo'rquv bo'lganmi, qanaqa bo'lgan bu jarayon? Birinchi o'ynagan rolim mana Furqat spektakli bo'lgan. O'sha Furqat spektaklida Zikir Muhammadjonov, Yoqub Ahmedov Furqat rolini o'ynashgan. Men Hind qizini o'ynayman. Yoshgina. Ashulalar aytganman. Hind ashulalarni o'rganganman shunda. O'zi o'quvchilik paytimda aytib yurardim, ichkidona bichkidonalarni. Men o'sha haligi Sepsiz qiz spektaklida, diplom spektaklida men Larisani o'ynaganman, gerayinasinida. Gitarada ashulalar aytadigan joyim bor. Ikkita, uchta joyda. Shunda Radun katta rejissyorlardan, o'qituvchilardan, ustozlardan shu Radun meni Toshxo'ja Xo'jayev bilan talashgan. Toshxo'ja Xo'jayev men Hamza teatri uchun olganman. Bu nima, bu qizni desa u men muqimiga olib ketaman deganda. Ana, talash bo'lganlar. Ha. Chunki o'sha diplomli spektaklimda ashul aytganman-da, endi ovozim yaxshi bo'lgan bo'lsa kerak. Dilbar opa, mana rollaringiz haqida gapiryapsiz-da, har birini tasavvur qilishga harakat qilib ko'ryapmiz. Va sizga sahna farishtasi degan nomni ham berishgan ekan. Aynan bu nom kim tomonidan sizga taqdim etilgan? Bumi? Bilmadim endi, menga vazirlikdan berishdi. Men o'zim bilganim yo'q. Nominatsiya bo'lar ekan. Demak, yuksak e'tirof bo'lgan bu siz uchun. Ha. Men xayolimda ham bo'lgan emas. Men anu boshqalarni tabriklash uchun restoranga chaqirishyapti deb borganman. Bir mal men familiyam chiqib qoldi-yu. Hech kim
bir yada oturuştu, hani el yorlu oturuyordu, nasirupla, direktörlerimiz oturuyordu. Vay, Dilber abla sizi çakırışıyordu. Vay, meyman çakırışıyordu. Vay, sizki nominasiya, anaka, vay, tövbe kılınım. Ali Cöze, kim? Aktuvagerler. Bilganım yoda, şunu menge nabikatam, etpam koyuşuyordu. Qarang Dilbar opa, Rustambek juda bir imo ishoralar qilyaptilar. Yo'nimga qayting, rashq qilyapman sizni deyaptilar. Xullas kalom. Farishtalarni o'zlarini qoldiramiz. Xullas kalom, agarda mana 64 yil bo'pti shu sahnada ishlaganimga, sahna hayotimga 64 yil bo'ldi. Nabi Rahimov bilan hali Buxoro inqilob tangi degan spektaklda o'ynaganmanda Oyim Jahon ja krasavitsa Buxoroni krasavitsasini o'ynaganman. O'shatda Nabi Rahimov ham o'ynaganlar. Bular shunaqaga menga yordam berishgan. O'sha spektaklda. Albatta partnyorning ko'magi juda muhimda, Dilbar opa. Albatta, albatta. Men nima uchun gapiryapman? Hozir hozirgi yoshlar bizaga o'xshaganlarni unchalik mensishmaydi. Bizaga ularning har bitta gapi quloqimizda. Yig'laydigan sahnam bor. O'shanda Ali Paranji tushib ketgan ekanda bir nimada. O'shani men bu yoqqa chiqqandan keyin kulisda aytganlar. Ehtiyot bo'lgan. Paranji biz erkak turibmiz, erkaklar. U paytda Paranji tushsa u bo'lmasdi. Gunoh hisoblanadi. Shu esingdan chiqmasin. Endi kim biladi tushib ketganda o'shanga ham zaminchayim berishgan. Ya'ni o'sha rolga, qahramoningga mos bo'lgan degan ta'rifni berganlar. Shu, albatta. Chetga chiqishga bizning haqqimiz yo'q edi. Aynan sizni chinakam baxtli ijodkor sifatida tan olishimiz mumkin, chunki ne ustoz san'atkorlar bilan bir sahnada ijod qilgansiz. Keling, Shukr Burxonovni ham bir eslab o'taylik. Ular bilan birgalikda rol ijro etgansiz, to'g'rimi? Shukr akam. Rahmatli Shukr Burxonov mana Qiyomat qars spektaklida Shukr akamni o'ynaydigan bo'ldim. Ular o'zini dardi, mana o'zimni dardim shunaqa bo'ladigan sahnalarimiz bor. Shu o'rtada pragonla boshlanish kerak. Shukr akam mazalari bo'lmay qoldi. Davleniyalari oshib, sal mazalari qochdi. Shundan keyin bir iki kun repetitsiya bo'lmadi. Keyin menga nima qilib chaqirdilar-da, Dilbar, agar sen, seni ham unda bolalarim yosh endi. Seni ham ering bor, boshqinda bolalaring bor. Agar sen rozi bo'lsang, shu har kuni soat 11 dan 5 gacha Lunacharskiyga borib kelishga repetitsiya qilishimga. Ben şu rolge mihir koyganman, Süleyman ota rolge. Lekin saniyam rolin judayam zor rol. Juda yaxshi chiqyapti. Ke endi şu qop ketmasin, ikkovimiz shuni ishlaylik, nima deysan. Ben yani men kimman, Shukr akam kim? Agar o'ylab qaraganda, ular meni chaqirib, mendan hali nima ruxsat olganday bo'lyaptilar-da. Mayda bo'y Shukr aka dedim, men uchun baxt-ku siz bilan hali o'tirib repetitsiya qilish. Ko'zlarida yosh deb mana shunday qildilar. Bo'ldi Dilbar, ertadan boshlaymiz. Sen bilasan qatta turishimni Lunacharskiy deb tushuntirdilar. O'shandan keyin har kuni soat 11 ga yetib borardim Lunacharskiyga. Kechqurun soat 5 bo'lganda Shakar aka rahmatli ayollari meni kuzatib qo'yardilar. Men senga bir narsani aytaman, sen uddasidan chiqasan shuni dedilar. Lekin mendan keyin ko'p nimalarga mana shu sahnani aytib berasan. Qanaqa ishlaganimizni dedilar. Xo'p, Shukr aka, albatta keling dedim. Ali mana ustaldi, u ustalar nariga tomonda ular o'tiribdilar, men bu yo tomonda o'tiribman. Ular shunaqa vazifa qo'ydilarki, men ham gapirmayman, sen ham gapirmaysan. Faqatgina ko'z bilan ifodalash. Mana qalb, yurak bilan ko'z bilan ishlaysan dedilar. Bir og'iz gap gapirmaysan.
monologum var mani ham, ularning ham monologlari bor. Qanaqa chiroyli sahnamiz. Haligi joyda shundoq nima qildim de. Chidamadim. Yig'i kelyapti endi, yig'lash kerak. Bundoq qarasam shukr ekanman, o'sha yosh oqib ketyapti ulardan ham. Ularga qarabman, ikkovimiz so'zsiz yig'layapmiz-da, bilasizmi? Hal-hal shuni eslasam g'alati bo'lib ketaman. Endi u holatga so'z qo'shilgandan keyin uning kuchi yana 2 karraga ortadi. Endi to'ppa-to'g'ri shukr ekan, nimaga shu vazifani berdilar? Sen nima hayron bo'lmagin dedilar. Sen to'g'ri ijod qilyapsan hozir. To'g'ri nima rolini qilyapsan. Qanaqa rol o'ynamagin Dilbar dedi. Ana shu ko'z bilan yurak mana shunaqa bo'lish kerak dedi. Agar men sening ko'zingni ko'rmasam, yuragingni sezmayman dedi. Topgan pulimni u kishiga yuborib tursam, hatto taqinchoqlarini sotib qiynalmasinlar desam, o'qishni tashlab ishlasam, u kishi bu yerda o'ylanib olgan ekanlar. Xafa bo'l. Nahotki shunday qattiq odamlar ham bo'lsa ota. Bor qizim, bor. Shunday odamlar borki, ko'zini yo'q qilib turib seni aldaydi. Bittani aldadimi, hammani aldaydi. Dunyoni sen olib ketsa to'pig'iga chiqarmaydi. O'zim bo'lay deydi. Mardning choponni kiyib nomardlik qiladi. Tuzingni ichib tuzlig'ingga tupuradi. Lekin sen ularni pisantima, ezilganligingni ko'rsatma. Ko'rsatdingmi battar ezishib. Bo'yningni g'oz tut. Qoyil. Mana Dilbar opa, bilasizmi, ayni fursatda siz bilan suhbat chog'ida ustoz Shukur Burxonovning qaysidir bir vasiyatlarini ham amalga oshirgandek bo'ldik-da, siz orqali o'sha yetkazgin degan so'zlarni yana bir eslashimiz mumkin. Bizni tomosha qilayotgan ijodkor yoshlarimiz, aktyor yoshlar sizni tabarruk so'zlaringizni qarshilab, tinglab o'tirgandirlar va umid qilamizki, bu suhbat albatta xayrli bo'ldi. 100 yoshga kirganingizda ham shu yerda suhbatlashamiz nasib etsa. Tashakkur. Bir xil aytadi, 84 yosh. Men 84 emas, men 84 yosh demayman o'zimni. Yoshim molada deb qo'yaman. Albatta, hali yoshsiz bo'lib turadi. Yo'q, umuman aytaman-da. Hali yashashga intiqlik bo'lish kerak-da hayotda. Hayotda qizig'ini, hayotdan lazzat olish kerak. Hayot zavqqa bo'lish kerak. Bugungi kunni ertaga ko'rasizmi, yo'qmi? To'g'ri. Bildingizmi? Shu bugungi kunni mazza qilib o'tkazing. Rahmat. Biz ham bugungi kunni siz bilan juda yaxshi qarshi oldik. Qaysir ma'noda bu so'zlar bizni muvaffaqiyatlarimizga ham sababchi bo'lishi mumkin. Hayotiy zavqni sizdan o'rganishdi degan umiddamiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Bizga esa muvaffaqiyat sari. Rahmat.